Assalomu alaykum azizlar. Mana Mehri Kulol ijodkorlaridan yana bitta ishlari. Farg'ona viloyati. Bu mahalla nomi nima? Guliston mahallasi, ha? Guliston mahallasiga mana Farg'ona viloyati Guliston mahallasiga. Chiroyli qilib ishlarimiz. Tandirlarimiz mana. Chiroyli bo'lib oqardi mana akalar. Hozir mana oqartirib qo'ydik tandirlarimiz. Shu yon taraflarida 2 dona o'chog'imiz mana sizlar. Shu tomondan ko'rinishlari. Zontilarigacha qo'ydik. Mana asbest turbalar 200lik. Azizlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Mana shunaqa chiroyli ishlarni sizlarga qilib beraveraylik. Telegram kanallarimiz bor, YouTube kanallarimiz bor. Mehri Kulol desalaring chiqadi. Tandir ham o'zimizniki, o'zimiz olib kelib tandirni o'rnatib, pishirib, chiroyli qilib berdik azizlar. Zontillargacha o'rnatdik, xudo xohlasa. Chornovoy holati bu. Xudo xohlasa bunga kafil bosiladi. Ustilariga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.